Assalomu alaykum. Kirib kelgan ayyuk Ramazon ayi bilan qutlaymiz. Mana bugun Ramazon 1-chi kuni, 2-aprel soat 9:30. Dollar kichkina ko'tarilib tur, 82 ga 84. Rubl bo'lsa 93 ga 105. Bu kompaniya bankda, boshqa Eco Islamic bankda bo'lsa, bu yoqda deli oşunday ekan 82 84 93 100. A bu jaqda Doskrada bankta dile oşunday ekan. O Bank Aziyada bolsa 94 105 ekan rubl. Bizning kanaldan alıstamaңыздар, eng akırkı jaңылыктарды чыгарып турабыз.